Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم أزيزلر، بجن قرآن ترتيل درس لجنين ترتنچ درسنا أرجنامز. بو درس بز سكون علامته وحمزة وألف خصوص ده صحبت لشامز. Darsimizdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar: sukun, halqala, alif, hamza. Sukun unliklar yozuvida ma'lum belgilar bilan ifodalanishini, bu unliklar undoshlarga qo'shib talaffuz etilishini o'tgan darsda o'rganib o'tdik. Lekin so'z tarkibida undoshdan so'ng unli kelmagan holatlar ham bo'ladi. Buni yozuvda undosh ustiga maxsus sukun degan belgi qo'yish bilan ifodalanadi. Binobarin sukun yuklatilgan harf sukunli harf deb, uning tovushi esa sokin, ya'ni sukun holatidagi tovush deb yuritiladi. Sukunli harf faqat so'zning o'rtasi va oxirida bo'ladi. So'z hech qachon sukunli harf bilan boshlanmaydi. Misol uchun mana bu jadvalda ko'rishingiz mumkin. Mana jim harfi ostiga kasra qo'yilgan. Buni o'qisak j bo'ladi. Unga sukun ortirilgan nun harfini qo'shsak jin deb o'qiladi. Yana bir misol kaf harfi. Kaf harfiga zamma ortirilgan. Bu ku deb o'qiladi. Bunga sukun ortirilgan mim harfini qo'shsak kum deb o'qiladi. Sukunli harflarga, sokin undoshlarga doir bir qoidani eslatib o'tmoqchimiz. Undoshlardan 5 tasi: ba, jim, dal, to va qof undoshlari boshqa undoshlardan farqli ravishda yanada kuchliroq jarang va talaffuzga ega. Ularning talaffuzida havo oqimi ham, ovoz oqimi ham keskin qarshilikka uchraydi. Shuning uchun bu undoshlar sokin bo'lib kelganida alohida bir sifat bilan, ya'ni qalqala bilan, tebratish bilan talaffuz qilinadi. Qalqalaning ijrosini odatda eshitib o'rganiladi. Qalqala ushbu undoshlarning talaffuzini osonlashtirib ham beradi. Ya'ni ular sokin bo'lganida agar qalqala qilinmasa, bu tovushlar to'liq hosil bo'lmay qoladi va talaffuzi og'irlashib qoladi. Qalqala qilish esa ularning talaffuzini yengillashtiradi. Misol uchun mana ba harfi. Ba harfini o'qishda ba undoshini qalqala qilib o'qiymiz. Abi yoyinki dal undoshni olaylik. Adi. Agar qalqala qilmasdan ad, ab deyilsa, bu undoshlar birinchidan to'liq hosil bo'lmaydi. So'z tarkibida bunday talaffuz qilish esa ularning talaffuzini qiyinlashtiradi. Endi sokin undoshlarni sokin tarzda o'qishni mashg'ulotini qilamiz. Mana 4-chi mashq mana shunga bag'ishlangan. Hozir undoshlarni birma-bir sokin holatida o'qib aytib chiqamiz. A abi at as aji أح أخ
Ade. Az. Ar. Az. As. Ash. As. Ad. Ato. Av. A'r. Ag. Af. Aq. Ak. Al. Am. An. Ah. Aw. Ay. Ushbu mashqda ham undosh harflardan qalqala undoshlarini sokin holatida qanday talaffuz etilganini e'tibor bilan quloq solib o'zlashtirib olish kerak va boshqa undoshlarning ham sokin holatda qanday aytilishini alohida qut bilan o'zlashtirib olish lozim. Endi ushbu mashqni tezroq usulda boshqatdan yana bir o'qib chiqamiz. A. Abi. At. As. Aji. Ah. Akh. Ad. Az. Ar. Az. As. Ash. As. Ad. Ato. Az. A'r. Ag. Af. Aq. Ak. Al. Am. An. Ah. Aw. Ay. Endi yana bir qo'shimcha mashqimiz bor. Bu mashqda sukunli so'zlar, ya'ni sokin harf ishtirok etgan so'zlar, ana o'sha so'zlardan bu mashqda sokin harf ishtirok etgan so'zlardan eng soddalarini keltirilgan. Bu ham qo'shimcha mashg'ulot uchun inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. 5-chi mashq. Kam. Kim. Kum. Qol. Qil. Qul. Abjad. Ahmad. Akbar. Hudhud. Mar mar. Zam zam. Shu o'rinda bir eslatmani ham e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Undoshlarni qalqala qilganda ayrim kishilarda uchrab qoladi. Ma'lum darajada unlikni talaffuz qilish holati paydo holati bor. Masalan aytaylik, abi demasdan abi. Yoyinki qod o'rniga qodi. Qabulu demasdan qabulu tarzida sokin undoshni qalqala qilishda a, i, u yoyinki shu mana shu unliklardan birortasiga
mail qilib telaffuz qilish holatlari uchrab turadi. Bu xato hisoblanadi desek to'g'ri bo'ladi. Bunday telaffuz qilish umuman olganda demak raso hisoblanmaydi. Shuning uchun xolis sokin holatida undoshlarni qalqala qilish lozim. Navbatdagi mavzuyimiz alif va hamza haqida. Ya'ni bu darsda, bu mavzuda biz alif bilan hamzaning bir-biriga bo'lgan munosabatini o'rganamiz. Hamza harfi keyinroq ixtiro qilingan, boshqa harflardan keyinroq ixtiro qilingan. Aniqrog'i Halil ibn Ahmad al-Farohidi rahmatullohi alayh 2-chi hijriy asr ulamolaridan hisoblanadilar. Bu kishi Qur'oni Karimga mo'min musulmonlarning ehtiyoji tushib, arablardan ko'ra ajam musulmonlar ko'payib, Qur'on o'qishni o'zlashtirishda ularda ba'zi bir muammolar paydo bo'lganda, ana o'sha hamza harfini ixtiro qilganlar. Undan oldin hamza harfi bo'lmagan, hamza undoshi esa alif, vav va ya harflari bilan ko'rsatib ketilavergan. Arablar o'zlarining tabiatlaridan, ko'nikmalaridan kelib chiqib, alif, ya, vav harflari qachon masalan o'z undoshlari yoki cho'ziq unlilarni ifodalaydi, qachon hamza qilib o'qiladi, buni o'zlari ajrata olishgan. Lekin arablardan ko'ra arab bo'lmagan musulmonlarning adadi ko'paygach, ular Qur'oni Karimni o'rganishga kirishganlarida ana endi demak ularda arablardagi ko'nikmalar yo'q. Shuning uchun hamza undoshini ifodalash uchun maxsus bir harf qabul qilishga to'g'ri keldi. Buni birinchi bo'lib tushunib, yetib go'zal tarzda uddalay olgan olim, demak Halil ibn Ahmad al-Farohidi rahmatullohi alayh bo'lganlar. U kishi hamza harfini ayin harfidan olgan. Ayinning bosh qismini kichraytirib, undan hamzani yasagan. Lekin bu harf alifboda belgi sifatida qabul qilingan. Ya'ni qanday? Bu harf to'la qonli harf bo'lmagan. O'zidan oldingi keyingi harflarga birikmaydi, boshqa harflar singari. Bu oldindan alif va va hamda ya harf ifodalab kelayotganmidi hamzani? O'sha hamzani ifodalagan alif, hamzani ifodalagan vav, hamzani ifodalagan ya'ni ustiga ortiladigan bo'lgan. Bu bilan nima bo'lgan? Bu bilan vav, ya, alif harflari hamzani ifodalab kelganda ochiq oydin hammaga ma'lum bo'ladigan suratga kirgan. Oldin arablar saliqasidan, ko'nikmasidan kelib chiqib bilardi, lekin u ko'nikmaga ega bo'lmagan kishilar Qur'on o'qishda qiyinchilikka duch kelishardi. Endi mana bu hamza harfi ixtiro bo'lib, haligi hamzani ifodalab kelayotgan vav, alif, ya'larni boshqa xizmat bilan kelayotgan alif, vav va ya harflardan ajratib bergandan so'ng Qur'oni Karimni o'rganishga yana ham qulaylik paydo bo'lgan. Hozir biz hamza harfining faqat alif bilan qo'llanishni o'rganamiz va inshaalloh keyingi kelgusi darslarda vaqt soat kelib hamzaning ya, vav undoshlari bilan, undosh harflari bilan qo'llanishini ham o'rganamiz. Hozircha alif bilan qo'llanishi haqida so'zlaydigan bo'lsak, hamza harfi alifning ustiga qo'yilishi ham, ostiga qo'yilishi ham mumkin. Bu uning o'zi olayotgan harakatiga bog'liq. Hamza agar fatha, zamma harakatini olsa, yoki sukun belgisini olayotgan bo'lsa, bunda u alifning ustiga yoziladi. Hamza agar kasra harakatini olayotgan bo'lsa, bunda u alifning ostiga yoziladi. Mana sizga taqdim qilinayotgan jadvalda mulohaza qilib ko'rilsa, alif harfi bilan hamzaning qo'llanishi bu yerda so'zlar misolida ko'rsatilgan. A, i, u, abada, ba'du so'zlari turibdi. Bu yerda mana fatha bilan, zamma bilan kelganda, sukun bilan kelganda alifning ustida, kasra bilan kelganda esa alifning ostiga yozilmoqda hamza belgisi. Alif
harfi o'zi alifboda eng ko'zga ko'ringan harf. Lekin shunday bo'lsa-da u o'zi mustaqil biror undoshni anglata olmaydi. Lekin alifning yozuvida vazifalari bor. Biri oldingi darsda o'tdi, cho'ziq unlikni, ya'ni cho'ziq a unlikni ifodalab keladi. Ikkinchi xizmati esa mana bu darsda o'rganyapmiz. Hamzaga tayanch bo'lib keladi. Alifning yana boshqa vazifalari ham bor, ularni ham inshaalloh o'rni kelganda o'rganamiz. Shu o'rinda bir nuqtani eslatib o'tmoqchimiz. Oldinda alif harfi yuqorida eslaganimizdek hamzani ifodalab, hamzani bildir, anglatib ham qo'llangan. Ya'ni aslida alif hamzani ifodalab kelgan o'rinlar ko'p qo'llangan so'zlardir. Keyinchalik hamza harfi ixtiro bo'ldi, lekin qulaylik uchun ham alifni ham hamzani yozib o'tirmasdan alifni o'ziga harakat qo'yib ketish holatlari ham keng qo'llangan. Masalan, bizning yurtlarda mashhur bo'lgan Abdurahmoniy Qur'on, Abdulmalik Qur'onlari. Mana Muallim Usoniy kitobini olaylik. Muallim Usoniy kitobida ham ayni mana shu holat bor. Alifning o'ziga fatha, kasra, zamma va sukun ortiriladi. Aslida alif o'zi asli cho'ziq unlikni ifodalash kerak. Cho'ziq unligiga esa sukun ortirilish, harakat ortirilishi umuman mumkin emas. Demak, harakat ortirilgan alif bu hamza hisoblanadi. To'g'ri, hamzasi yozilmagan, lekin bu yerda hamzani ifodalab kelyapti deyiladi. Lekin mana shu nuqtani, mana shu tushunchani unutib, ko'pincha alifga harakat ortirilganda ko'pchilik hamzani talaffuz etishni unutib qo'yishadi. Masalan, a i u deb o'qishadi. Yo'q, hamza talaffuz etilishi kerak. A i u. O'sha boshidagi i deb chiqayotgan tovush bu hamza. A i u tarzida o'qilsa, bu mana shu alifni hamza tarzida o'qiganimiz bo'ladi va to'g'risi shu hisoblanadi. Demak, ushbu eslatmani ham unutmasligimiz kerak. Bu ma'lumot uchun ko'pchilikka bir foyda bo'ladi degan umidda aytildi. Ushbu darsda sizga taqdim etmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Endi e'tiboringizga navbatdagi topshiriqni havola etamiz. 7-chi topshiriq. Quyidagi savollarga javob bering. So'z tarkibida undoshdan so'ng unlikning yo'qligi yozuvda qanday belgilanadi? Qalqala so'zining ma'nosi nima? Qaysi tovushlarda va qachon qalqala qilinadi? Hamza qanday xususiyatlarga ega? Alifning yozuvdagi ahamiyati nimada? Alifning o'zi mustaqil biror tovushni anglata oladimi? Hamza bilan alifning qanday bog'liqligi bor? Ayrim mushaflarda alifning harakat yoki sukun qabul qilishini qanday tushunish kerak? Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan ilmimizni ham o'zi manfaatli qilsin, oson aylasin va barakotli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.